mana shunday yorug' osmon, mana shunday yigitlar, mana shunday qizlar, mana shunday qariyalar, bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi? Xalqimiz havas qilgandi va shunday havasga kim bizlarni yetkazayapti? Faqat yaratganimizdan doim so'rab, mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak, albatta bizlarni yo'limizni ochib beradi va hech qachon hech kim mana shu yurtda, Xudoning nazari tushgan shu yurtda hech kim hech qachon ham bo'lmaydi bolalarim, eshtinglar. Akang bilan uchilgan barrak bog' osmondan tusholmayapti. Opang seni sog'inib yig'lab ishlaganin yutolmayapti. Oxirgi bor qachon eshitding to'ylardagi yor-yorni o'yla. Bor xayolan do'stlaring bilan o'rtaga qish quloch yoz o'yna. Hayit bayramini sog'inib oqqizding-ku ko'zing yoshini. Senga asrab charchadi yangang arafaning shirin oshini. Qara o'sha tanish choyxona, choylashib gasht qilar keksalar.